Turk tili grammatikasini oson va og'zaki tarzda sodda dehqonchasiga o'rganishda davom etamiz. Pashsha qayerdan keldi? Xo'p, davom etamiz. Bu videoyimizda sizlar bilan turk tilidagi da qo'shimchasini ko'rib chiqamiz. Turk tilida da qo'shimchasi to'rt xil ko'rinishga ega. Bular da, de, ta, te. Ushbu qo'shimchalar har biri so'zning oxiridagi kelayotgan harfiga qarab o'zgaradi. Agarda so'zning oxirgi undoshi f, s, t, k, ch, sh, h, p harflardan biri bo'lsa, ta yoki te bo'ladi. Agarda mana shu f, s, t, k, ch, sh, h, p lardan biri bo'lmasa, da yoki de bo'ladi. Demak, t yoki d dan boshlanishini bilib oldik, lekin a yoki e bilan tugashini qanday ajratib olamiz degan savolimizga esa oxirgi kelayotgan unli harfga, ya'ni qalin unlilardan biri bo'lsa, a, i, o, u lardan biri bo'lsa, ta yoki da, e, i, ö, ü lardan biri bo'lsa, te yoki deni qo'yamiz. Misol va namunalari esa opisaniya yoki bo'lmasam kommentariyada o'qib qoling. O'z namuna so'zlaringizni ham yozing. Ba'zi holatdagi so'zlarda esa isključeniya, ya'ni istisnoli so'zlar bor. Ularni esa men sizlar o'zlaringa qo'yib beraman, yoza olasizlar. İyi darslar. Dan qo'shimchasini ham aytish esdan chiqib ketibdi. Dan qo'shimchasi ham xuddi shunaqa bo'ladi.